Yana ko'rish turganimizdan bag'oyatda xursandman. Oradan ancha vaqt o'tmasdan turib bizga yana faktlar juda ham taqlanib kelyapti. Mana holatni ko'rib o'tiribsizlar. Mana tuman hokimi Erkin Alimov tufayli mana yerga noqonuniy ishlar bo'lyapti. Mana bu g'isht zavodi hech qanaqasiga hujjat mujjati yo'q ekan. Biz mana bu yoqda mana bu yo'l, mana bu yana bu yoqlar mana zabir. Bu yerdagi fermerlar yeriga suv borishi uchun mana bu yerlarni mana arida qozdirgan vaqtda bu yerga tasha olmaydi. Sababiki bu ko'cha, bu yo'l. Shuning uchun nariqa himoya zonasi bo'lishi kerak ekan. Himoya zonasi yo'q. Mana bu yerda noqonuniy ravishda g'isht zavod qilib olgan. Mana g'isht zavod qilib olgan mana nariqlariga mana ko'prik qo'ygan. Shu ko'prik tufayli fermerlarni aytishi bo'yicha mana shu ko'prikni olib tashlagandan keyin yana bular yana ko'prik qo'ygan. O'sha ko'prik bularda suvni damma qilishga, ozgina suvni ham ko'payib borishiga, toshib ketishiga sababchi bo'lyapti do'stlar. Mana holat bo'lyapti, bu yerda xalq juda ham norozi. Mana hozir biz mana issiq bo'lishiga qaramasdan hozir biz Mehnatobod mahallasiga yetib keldik zudlik bilan. Bu yerda aholilar shunchalik yig'ilib o'tiribdi, mana shunaqa holat bo'lyapti. Mana ko'chaniki aytmasa ham bo'ladi, ko'chani aytib biz charchadik. Mana shunaqa holat bo'lyapti. Bu davlatni mulki, davlatni narsasi. Mana hozirgi sharoitda mana ko'rib o'tiribsizlar, g'alla pishish jarayonida suv bermasdan o'yinqilyapti. Mana noqonuniy, buni kim ko'radi? Erkin Alimov bong uryapti ijtimoiy tarmoqlarga chiqib, biz aholilarda, fuqarolarda eshityapmiz. Yo bo'lmasamki biz yordam beryapmiz deb mana oldidagi deputatchalar ham, aslida o'zi deputatlar mana shunaqa ishlarni o'zi qilish kerak edi, lekin afsuski deputatni o'rniga ham biz ishni olib boryapmiz. Lekin bizga shantaj bosimlar bo'lyapti ichki ishlar tomonidan, hokim tomonidan shunaqa bo'lyapti. Bizni eshitib chiqarayotgan murojaatimiz yoqmayaptimi? Ishingni toza qilgin, ishingni qilmaganliging uchun mana shunaqa ishlar bo'lyapti. Mana holat ko'rib o'tiribsizlar, g'isht zavod mana aka. Bu yerda kim Erkin Alimovga nima bergan, Erkin Alimov nima manfaat ko'rgan, uni xudo biladi. Bu yerdagi fermer davlatni narsasi, men bitta narsaga hayron qolyapman. Davlatni narsasi bir tinga qimmat bo'lib qolyapti hozirgi kunda. Davlatni narsasi bir tinga qimmat bo'ladi, chunki o'sha g'alla, paxta, hozir paxta ekish dublikat ikkinchi marotaba suv olish kerak, lekin afsuski suv ololmay kelyapti. Hozir fermerlarni suhbatini eshitdik. Mana bu yerda himoya zonasi bo'lishi kerak. Mana himoya zonasi yo'q. Mana zabirni oldiga, mana bu ko'cha, mana yerga tuproq tasha olmaydi. Tuproq tashlasa aholini yo'nalishi, yuradigan yo'li yopilib qoladi. Aholining juda ham norozichiligiga, to'planishiga sababchi bo'ladi. Mana bu ko'prikni ko'rib o'tiribsizlar. Mana ko'prik ham noqonuniy ravishda qurilganligi tufayli mana yerlar suv, mana ko'rib o'tiribsizlar do'stlar. Bu aniq fakt, oydin. Biz so'rab qo'ygan bo'lardik, Erkin Alimov nima ish qilyapti o'zi, nima narsa qilyapti? Hamma yeyishdan boshqa narsaga bormayapti. Hozir mana yerdagi borayotgan suv ham Erkin Alimov bilan nachalnik ishiga boryapti yerga do'stlar. Hali mavzularni yana yoritib boramiz. Bu birinchi martamiz, yana tanishib kelamiz. Hali momoni eshitamiz, hali biz ketganimizdan keyin yana yopishi mumkin degan gapni qilyapti. Mayli, yopaversin, o'ziga o'zi qiladi do'stlar. Yana ko'rishguncha o'zlaringni asranglar. Bundan ham zo'r faktlar keltirib, xalq manfaati uchun, xalq bir farovonligi uchun kurashamiz do'stlar. Buni to'sqinlik bo'layotgan insonlar qo'plib turibdi. Mayli.